Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Шавкат надеялся, что рукопись священного Корана найдет достойное место в Чечне и в жизни славного Чечни. Шавкат Мирзиёевич Чеченстан президентке хадиясы Ташкенттеги Муимборак мадрасасында сакланыткан кадимий Куръоннинг нусхасы экен. O'zbekiston delegatsiyasi rahbarining so'zlaridan ma'lum bo'lishicha, Shavkat Mirziyoyev o'z hadiyasi bilan bu Qur'on nusxasining Checheniston va sharafli chechen xalqi hayotida munosib o'rin egallashi, o'zbek-chechen do'stligi ramziga aylanishiga ishonchi komil. Ramzan Qodirov ham iltifotda O'zbekiston tomonidan zarracha qolishmagan. Checheniston rahbari ham o'zbek-chechen xalqlarini mustahkam do'stlik rishtalari bog'lab turishini alohida qayd etgan. Yuz ifodasi, so'zlari mazmuni va ohangidan O'zbekiston prezidenti hadiyasidan juda mamnun ekani ko'rilgan. Ramzan Qodirov O'zbekiston prezidentining sovg'asini juda nodir deb atagan.